Voy jonim, manga qara, hozir bozorga kirgandan keyin olib talashib, uni olib bering, buni olib bering demagin. Chunki man tanlagan narsani kiyasan. O'zi Qurumsoq adajoningiz 500 minggina berganlar. Dadam 1 million pul berdi-ku. Xo'p. Rostdan xohlagan narsam olaveraymi, dada? Olavering, toy bola, olavering. Sizga yarashaveradi, qolganlarga shalpillab qoladi. U gap eshitganman, millionda aytishgan. Eh, mana jumpay bola kimdan ekan? E, aya hozir issiq-ku. Ha, 2 oydan keyin qish keladimi? A, o'shanda kiyasan. Boshimni qotirma. Kimdan ekan? Nechi puldan manbi? Rostdan ustozing shundan oldidimi? Ha, ustozim agar shunda kelmasalang darsga kirgizmayman dedi. Ha, ol bo'lmasa. Odam isib ketdi, bitta-bitta mors ichmaymizmi, olim? Ichimsiz, e, dada. Aya morsichaga issiqda chanqab ketdim. Voy jon bolam, morsa ichasan. Ma. Uydan choy olib kelganman. Choy ich, oldimga tush. E, issiqda kim choy ichadi? E, Aka, to'g'risi qiyma shashlik qo'yib yuboring. Dada uyga olib ketasizmi shashlik? Yo'q, sanga aytdim, shu yerda o'tirib yeb ketasan. Yo'q. E, yig'layman hozir, dada. Ah, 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 ah. Bolam yarimta nonni ichiga bir siq shashlik qo'yib yuborgan. E, onama shu yerda ham meni o'ylaysiz, bolangizni o'ylaysiz. Ha, o'zingizga ham oling, ona. Ha, bu o'zimga. E, menchi, men nima yeyman? Ha, uyda ovqat kimga pishirib qo'ygan? Mana adajoningiz bilan borasizlar deb mazza qilib yeysizlar. Bolam tezlashing, bo'ling, bo'ling. Ho, hech ham katta emas. Shuni olamiz. Keyingi yil ham kiyasan. Bolam o'rab bering. E, yo'q, kiymayman buni. E. Bilaman hozir yig'laysan. Kiyim kir bo'lmasa oldin qo'yib qo'y. Aya, Voy. Voy jonim. Hamma aytgan kiyimlaringni olib berdimi? Ha, dada, rahmat. Endi mana hamma qumlarni uyga olib kirasan. Undan ko'ra ayamdan tayoq yeganim yaxshi edi. O, zo'r. Ha, dada. Qayerda yuribsan? Disk olib kelganman, uyda birga kino ko'ramiz, tez kel. Bo'l, bo'l, xo'p. Qanaqa kino ko'ramiz? Qaysidir chumo qayerdadir yoqib yuboribdi-da. E, o'l, chumo. O'shaning uchun san chumoga aytaman-da, ulov bilan o'ynashmadim. E, qachon o'ynadim? Nima kino ko'ramiz? E, o'g'lingiz nima ish qilganini bilasizmi? Nima qilibdi mani o'g'lim? Mana. Hech narsa qilmagan-ku. Ye, tavba qildim. E, kamon o'ynab qadab qo'yibdi. Qarasangiz bo'lmaydimi bolangizga? Tarbiya bering o'tirgandan ko'ra. Qanaqa otasiz? Qanaqa disk deganmi? E, dada, bugun nima kino ko'ramiz? Shu bugungi qilgan ishing uchun uxlaysan. Men ko'raman kinoni. Пойдем в спальню твоих родителей. Нет, иди сюда. Садись. Ye, o'g'limni ustozi, tinchlikmi? Keling. Tinchlik emas, tinchlik emas. Bu o'g'lingizga qanaqa tarbiya beryapsiz? Maktabda sinfdosh qizini o'pib olibdi. Nima? Mani o'g'limmi? Ha, yo'q, siz o'g'lingiz emas, qo'shningiz o'g'li. Sizni o'g'lingizni sizni oldingiz keldimi? Bir tarbiyasiga qarasangiz bo'lmaydimi? O'zi uyda nimalar bilan shug'ullanyapti o'g'lingiz? Shu men bilan har kuni kino ko'radi. Demak, kinolar buzayotgan ekan tarbiyasini. Undan ko'ra bir manfaatli, ma'rifatli ko'rsatuv qo'yib bering o'g'lingizga. E, dada, bugun qanaqa kino ko'ramiz? Zakovat ko'ramiz. Voy, zakovat nima edi u? Hozir ko'rasan, yur. Qalay ko'rsatuv ekan o'g'lim? Zo'r, zo'r, zo'r. Yoqdimi? Ya, o'g'limni ustozi, keling. Kecha nima ko'rdinglar? Ha, shu kecha aytganingizdan keyin ko'rsatuv zakovat ko'rdik. O'g'lingizdan so'rayinchi, bugun rasm darsida nima chizibdi? Kecha men uxlagandan keyin nima ko'rding? Yo, zakovat. Titanic. Rahmat, rahmat. Baxtli bo'ling. Yana, yana, yana. Rahmat, kinoyi. Belim og'rib ketdi. Kim edi o'zi bu? Bu qo'shnimiz Sherzod akani o'g'lida, yoshda sho'x, hech narsa qilmaydi. Yurmang, носки topib. Qo'shni uyiga ko'p o'tayotgan ekansan a? Ha deb o'taverma, yosh kelin kuyov uyat bo'ladi. E, san uying bormi? Ha, uyim borda, ahmoq voy. Uyim yo'q bo'lsa, sizni qo'shningiz bo'larmidim? Ha, bor o'sha uyingga, jinnivoy. Ket demoqchisizlarda, ha? Ha, ket. Yo'q, ketmayman. Endi qarab tur, men sani dadangga telefon qilaman, otangga telefon qilaman. Bo'ldi, bo'ldi, козёл lik shart emas. Mana unda olib ketaman. Man senga nima degandim? Baribir telefon qilibdi-da. Терпила. Hayotim mazmuni, sanga sovg'a olib keldim. Aytgan narsalaringni olib keldim. Bugun kechga mazza qilib romantika Qizingga olgan shokoladni onang nomini ham bilmasa kerak. Toy bola. O'zim qo'yilib ketibdi. Suhrob aka. Suhrob aka. Suhrob aka. Suhrob aka. Yuring, yangam chaqiryapti. Ertalabdan kelib olgansanmi? Maktab borsang bo'lmaydimi? Gripp bo'lganman. Hammaga yuqadi borsam. Nima, bizga yuqmaydimi? Kattalarga yuqmaydi. Yuring, ketdik. Qarab tur dasan, qarab turdi. Kelingda, kelingda aka. Mana o'g'liz, mana siz. Nima qilsangiz qiling. Yangi uylanganman, tushuninglar sizlar ham mani. Ning bor uzr uka. Man senga nima degandim? Ремень ingizni beringda. Ремень bilan urmang. Nimaga? Ремень bilan ursangiz, ay og'riydi-ku. Bana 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 vay vay bana vay. 10 yoshli bola metall arifmetikadan sovrinli birinchi o'rinda olib, uydagilarga muzlatkich sovg'a qildi. O! Nima qilyapsan? Kung funi o'rganyapman. Undan ko'ra metal. Ha, mental arifmetikani o'rganasan. Nimani o'rganding? Savol bering. 2 ni ko'paytirib 5 ga qo'shgan 10 ni, ayirgan 20 ni javobi? Nima? Yo'q, hisob kitob bilmayman, faqat qiliqlarni o'rgandim. Bunday qilarkan. Ingliz tili fanidan birinchi o'rinda olgan yoshlarimizga avtomobil sovg'a qilindi. Metalingni yig'ishtir, ingliz tilini o'rganasan. O, o'g'iltoy, dars qanday bo'ldi? Nimani o'rganding? Oh my god, come on, come on, yes, yes. Cho'tta tanish so'zlarda qayerdadir eshitganman. Yangiliklar bilan tanishing. Jim, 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 jim. Yosh bokschi Qulpidinga 2 xonali uy sovg'a qilindi. Nima? Ingliz tilingni yig'ishtir. Boksni o'rganasan. Dada, televizorda nimani aytdi? O'shani o'rganavermayman-ku. Nimadir dedingmi? Yo'q, o'zim tug'ma bokschiman. San uyda o'zim shug'ullantiraman. Ur. Ur. Dada, doktorga bormaymizmi? Ha, bog'lab qo'ydim-ku. Ayamni shtonni bog'lab qo'ydingiz-da. Ko'p gapirma, tep. Boksyorlar tepmaydi-ku. Sani ustun tarafing ham shunda bo'ladi. Tep. Assalomu alaykum. Nima bo'ldi? Oyog'im sindi. Boyka! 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 Televizorimiz qani? Televizorimiz o'g'irlab ketibdi, yaramaslar. Mayli, internetda yangisini olarmiz. Kerak emasdir. Dada, kerak emas. Hozirda olamiz. Kerak emas. Mana bu biz televizormi? E'lonni o'chirish esimdan chiqib ketibdi-ku. To'poy, to'poy. Men ay, og'riydi-ku. Charchab ketdim, uxlaverib. Ishsiz menman. Sen ishga bormadingmi? Ishga borib kelib bo'ldim. Kechki soat 7 bo'ldi. Shuncha ham uxlaydimi odam? Ha, bir kun 7 gacha uxlabman, nima qilibdi? Kecha 8 gacha uxludingiz. Keyin ovqatlanamiz. Zerikib ketyapman. Ishlaysizmi adasi? Jo'ralar bilan kontr o'ynab kelsammikan? Semirib ham ketdim ey. Voy, ishlasangiz ozib ketasiz. Yo futbol o'ynashga borsammikan? Och qoldim. Ishlagan odam hech qachon och qolmaydi. Tur ovqat qil. Men nonga chiqib kelay. Nimaga mendan pul so'ramadi? Mana non. To'xtang. Siz bu joyda ishlayapsizmi? Yo'q. Nonga pulni qayerdan oldingiz? Ikkita nonga puli yo'q deb o'ylaysan. Yo ikkita dona nonga puli yo'q deb o'ylaysan. Ha, pulim yo'q. Sen nomingga qarzga oldim. Xotinim bilan urushib qoldim. Nimaga? Ishga ketayotib kirlarni yuvib ovqat qilib qo'y degandim. Birortasini qilmagan. Dadasi, men ishga ketyapman. Men kelgunimcha kirlarni yuvib ovqat qilib qo'ying. Vaqti bo'lmagandir. Dada, ajrashaman, bo'l, tamom. Nimaga ajrashaman sen? Yo'q, ajrashaman, tamom, bo'l. Aybim uchun onamiz uchun shuncha harakat qilyapman. Ana! Jim bo'lay, ajrashaman, bo'l. Nimaga sababini ayt? Sabab yo'q. Sababini keltir. Bu. Oyligini meni kartamga ulab bermayapti. Nima? Yo bunaqa erkaklar yo'qdir, abu. Oshirib yuboryapsiz, o'ldirib yuboryapsiz. Ya, mashina seni sog'inib ketdim. Bunaqa bo'lishini bilganimda olib bermasdim mashina. Birov olgan bunga? Tilla pilla topib olganmi? Yo'q ey, yangi mashina olgan. Salom alaykum. Shodik do'stim, jigarim, mehribonim. Yangi mashina olganimni eshitdingmi deyman. Albatta, qachon yuvamiz buni? Qachon? Bugun? Men buni nazarda tutmovdim. Qachon haq berasan deb aytuvdim. Shodiyor aka, yaxshimisiz? Yangi mashina olibsizmi? Moro bo'lsin. Rahmat, rahmat. Uyga ketayotgandim. Tashlab qo'ymaysizmi? Mayli. Tezroq, tezroq yur, ozroq vaqtim yo'q-da. Olib ketyapsan. Oldinga ol sen. Qara ketdim men. Aha, yaxshimi? Nima qilyapsan? Ana quyosh tushmasin deb, tutib turibman zontik. Quyosh. Mani qishloqqa tashlab kel. Mayli. Ishlari yaxshimi? Bolalar shu yerda bo'lib turinglar, dadam qishloqqa tashlab kelay. Yaxshimisizlar? Zo'r, zo'r ular. Ey, necha marta aytdim, yemasang kasal bo'lasan, tushunyapsanmi? Ye manovni. Baqiraver ekansizda moldek. Uraman hozir. Ura. Salom. Qo'shnim rus babular uyiga kelgan bo'lsa kerak. Adashdingiz, narig'i uyga o'tasiz. Ada, uyimni bilaman-u. Dada? Ey yuzing ko'zgusiga volay hayron. Isming nima? Nappi. Meni qizimning ismi Napira. O'xshayapti. Faqat qizim biladigan savol berishim kerak. Seni kim tashlab ketgan? O'zingiz aytganingizdek, laylak tashlab ketgan. Bu gapga faqat qizim ishonardi. Qizalog'im. Hamma narsang o'zgaribdi, farosating o'zgarmabdi-da. Ha, mayli. Ha, yeb bo'lib chiqarsan, o'tin qilamiz. Men dam olgani kelganman. Ha, tez-tez, tez-tez. Hali sigir sog'ish kerak. Men sigir sog'ish bilmayman-ku. Nima kiyib olding? Mayli, sigir sog'ish qanday esingdan chiqib ketishi mumkin? Qara, satilni olasan, o'tirasan, qo'yib sigirni sog'ib, sigirga rahmat, sigirjon deb turib ketasan, tushundingmi? Ma, qaytarchi. Satilni olaman, rahmat sigirjon deyman, o'tiraman, keyin nima? Xo'jayin, o'zim sog'ib, kechga olib chiqib bersam bo'lmaydimi? 1 litr sut. Rossiyaga borgandan keyin tashlaysan-da pul, kimdan so'ray boshqa? Dada, hozir ishdaman, pulni qanday tashlayman? A muammo emas-ku. Anjir Pay ilovasini Play Marketdan yuklab ol. Yuklab olganing uchun 400 rubl bonus ham beradi. Rossiyadan turib O'zbekistonga Humomi, Uzcardmi, Visami, любой kartaga pul tashlasang bo'ladi. Eng zo'rini aytaymi? Naqd pul ko'rinishida ham yuborsang bo'ladi. U muammo emas, tasha hozir. Xo'p, sizga qancha tashiy? Menga 100 dollar yetadi shu mol halimga. Xo'p, singlimga qancha tashlay? Singlingga. Senga necha pul kerak? Akang so'rayapti. 500 dollar. Seningga pul kerak emas ekan, menga pul tashlaver. To'xta, sen 500 dollar pulni nima qilasan? Manikyur, pedikyurga boraman. Stop! Ertadan o'qishni yig'ishtirasan, bormaysan. Nimaga? Sen hali shaharga borganga 10 kun bo'ldi, shuncha o'zgarish. 4 yil o'qisang nima bo'larkin? Bormaysan o'qishga. Keyin o'qimagan ayoldan kim tug'iladi? O'qimagan bola tug'iladi. Dada, Ha. men kasal bo'lib qoldim. Qo'rqinchli kasallik emas, suv chechak bo'libsiz. O't o'lan bo'lib qoldimmi? Yo'q, shunaqa kasallik bor. Faqat bu yuqumli. Odamlar sizdan qochadi, lekin bundan xafa bo'lmang. Qochadimi? Faqat shu idishda ichasan, tushundingmi? Mani narsalarimga tegma, yuqishi mumkin. Kuchugimiz idishi ham yaxshi-ku bundan. Aka, mana bu qancha? Hozir. Sen kasal bo'lgansan-ku. Nomi nima edi? Moy chechak. Yo'q, bu suv chechak, aniq. Yuqumli kasallik-ku, chiq. Hech narsaga tegma. Bor, bor, bor. Dada! Yuqadi, yuqadi. Mendan jirkanyapsizmi? Ha. 3 yil mobaynida 1000dan ortiq odamlarni Yevropaga ishlashga jo'natgan kompaniya. Eng asosiysi qonuniy Prime Visa. Yevropada xohlasangiz o'qisangiz bo'ladi, xohlasangiz ishlasangiz bo'ladi. Bu qalamunmi? Yo'q, meni o'g'lim bu. O'zingiz bu qalamun. Siz chigirtkasi, tushundingizmi? Nima uydan chiqding? Chiqma degandim-ku senga. Zerikib ketdim. Uyda TikTok olaverib. Bor uyga kir. Bu qalamun yaxshi hayvonmi? Правый, хотя Криштиану двуногий футболист, он может и справа, и слева здорово. Ay, og'riydi ekan. Ay. Kim edi u? Hozir chiqyapman. Buncha Tabrik, tabrik Zora, tug'ilgan kuning bilan bugun sening kuning, tabrik, tug'ilgan kuning. Bugun meni tug'ilgan kunim. Bo'pti Jo'ra. Bugun kechga kelamiz Jo'ra, o'ynaymiz, o'yin kulgi qilamiz. Bo'pti, bo'pti. Dadadan so'rang. Dada. Tavba qildim, astag'firulloh. Yo'q. Menman dada, men. Ana, tug'ilgan kunim ekan bugun. Yuring bozorga chiqib kelaylik. Yangi yildan qolgan narsalar bor, shular bilan o'tkazib yuboramiz. Dada, hozir aprel. Yuring, yuring, bosotaman. Yuring. Yuring. Qayerda tutun chiqsa shaqqa kelib olasiz, amma. Qarang biz nimalar oldik. Amma qarang nimalar oldik tug'ilgan kunimga. Bugun jo'ralarim keladi, menga sovg'alar olib keladi. Sovg'a deganda senga sovg'a oldim. Ma, ol. Rahmat, rahmat. Ha, kiyib ko'rchi. Hozirmi? Ha, hozir. Sal katta emasmi? Ha, keyingi yil ham kiyasan. Jo'ralarim keldi, sovg'a olib keldi. Eshik bu yoqda. Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Sovg'a. Shermatni o'g'li. Jonibek. Sovg'a ber. Sovg'a pog'a yo'q-ku, shuncha bozorchilik qiluvdik. Dada, biza past emas-ku, sovg'a kerak emas shu sovg'a. O'zing bilasan. Pastlar nima olib kelmaydi sovg'a? 2015lar yig'ish, bandasiga emas. Jiyan, sovg'am yoqdimi? Ha, yoqdi. Nima tashlab ketding agar, ma kiyib? Jinnivoy, Kamonga qani diskoteka qilamiz. Jiyan, sovg'am rostdan yoqdimi? Qaytarib beraymi, amma? Ye, qani, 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 qani. Qani, O, man tug'ilgan kun. Ha, jim, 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 jim. Hozir o'rtog'inglarni 3 gacha sanab tabriklaymiz. Bir, ikki, uch, ya! Ertalab menga shunaqa qildilar-ku. Ya! Nima xato qildimmi? Yo'ling topolmay yuribsanmi? Nima yo'lim qisib ketding, ha? Ha? Nima qisib ketyapsan deyapman. Gapir, gapira olasanmi? Gapir, gapir. Gapiraman, gapiraman desam gapiraman. Men to'g'ri yuribman-ku, sen qisib kelyapsan. Toza nima? Yana kim bilandir urushganga o'xshaydi. Ey, tozda jonga tegding. Bitta ish eplab qilolmaysan. O'zi qo'lingdan bir ish keladimi? Menga qara, ko'zimga ko'rinma. Ishdan bo'shading. Bor, ket, ko'zimga ko'rinma. Ey, ne bo'zrayapsan? Urmoqchimisan? Ke, ur. Urmoqchimisan, ha? Uraman ham, uraymi? Uraymi? Yo'q. E, olsang ishimni olibsan, tushundingmi? Qancha ish bor? Topaman desam bir deganda topaman. Ye! Bularni faqat menga kuchi yetadi. Bozor bo'lgandan keyin narxini tushirib ber deyman-da. Talashib olamanmi? Nega talashasiz deydi. E, pulni supurib olyapmanmi men? Qayerdagi bir odamlarga men Shu kunim bozorga qolgan. o'zim borib kelsam bo'lar ekan. Qaynatamga aytmasam bo'lmaydi, jinni bo'lib qolyapti bu. Dada, o'g'lingiz har doim ko'chaga urush qilib kelib menga gapiradi. Faqat menga gapi o'tadi. O'zingiz biror nima deb qo'ying. Yo'q, e. Onasi, o'g'ling yana shu eski qilig'ini boshlabdi-ku, qaramaysan bu bolangga. Bular ota bola bir xil ekan-ku. Narsalar olish kerak, chiqish kerak. Bo'ldi, tamom. Yo'ling topolmayapsanmi? E, ko'rsatib qo'yaymi? Ana, uyda gapingiz menga o'tardi-ku. Qani, bir gapiringchi, ko'raylikchi. Gapiring, gapiring. Ha? Uyda urushsak bo'lar ekan. Mol! Uyda shuncha ishtir futbolga ketib qolgan bu. Borma dedim shu futbolga. Bor kuching bilan tep. Давай! O'ldiraman bu. Ha? Assalomu alaykum. Abdulaziz bormi? Yo'q, Abdulaziz. Ana turibdi-ku. Ha, hozir kelibdi-da, derazadan kirgan. Sizlar 6-qavatda turasizlar-ku. Ey, yo'qol, bormaydi hech qayerga. O'zi ayol qildi bular. Ey, endi nima qilamiz? Futbol o'ynamaymizmi? Yo'q, ey. Sardorni koptogini olamiz. Ketdik. Qayerga ketyapsan? Futbolga? Yana futbolmi? Men aytdim-ku senga futbolga borma, shu jo'ralarga qo'shilma dedim. Men aytyapman, bormaysan hech qayerga. Ayam ruxsat berdi. Ertaroq qayt. Xudo bir asradi. Bir kun shunaqa bo'lishini biluvdim. Mana doktor, mana oyoq, bilmayman, qayerda singan, man ber singanmi? Ey, jim bo'l. Mana qarang, ishlamaydi. Mana, u ishlamaydi. Men oxirgi marta aytyapman, yana bir marta futbol o'ynasang, meni qaytib ota dema. A bu qayerda yuribsan? Bugun 9 bilan muhim futbolimiz bor. Borasanmi? Yana bir marta futbolga borsang, meni qaytib ota dema. Bo'pti, Shodiyor aka, kechroq kelaman. Ket. Onangni emgir. Let's go. La la la. Bitch, I'm a